Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilar. Qo'y qo'chqor mana bunday to'xli chiqvozlarga mana keldi akalar, ko'ringlar jonivorlarni. Haqiqiy sifatchalaridan boqaman degan aka ukalarimizga keldi mana akalar. Doniyorbek arzonchida zo'rlaridan mana keldi. Mana akalar, ko'ringlar jonivorlarni. Kanalimiz kimgadir foydasi tegan bo'lsa, laykni bosib, otangga rahmat deb qo'llab-quvvatlab turinglar. Xohlasa maynaqalarni chiqarishga harakat qilib turamiz kundan kunga. Qo'llab-quvvatlab tursalar bo'ldi. Mana akalar, jonivorlar ko'ringlar, sifatchilarni. Manzil Namangan tuman Tepo'ron qishlog'ida. Narxi вообще 20 dan bitta bo'ladi akalar. Mana jonivorlar ko'ringlar. Mana dumboshga sifatchilardan shu bo'ylarini 75-80 ga orasida akalar. Mana jonivorlar. Zo'rlardan boqaman degan ukalarimizga jo'natib tashlanglar. Laykni bosib, otangga rahmatni qo'llab-quvvatlab tursalar, bundan ham yaxshilarni chiqarishga harakat qilamiz. Mana birortasini bundan oqqani yo'q, hammasi sog'lom variantidan mana. Yebichlar sinovdan o'tdi, xotirjam bir hafta sinov orasida. Buni narxiga kelsak, вообще arzon bo'ldi, xolasa olgan odam baraka topadigan narxi bo'ldi. Jonivorlarni yuzlarini ham qarang, hammasi toza narsalar. Buni narxini ko'p cho'zmaylik, oxirigacha ko'rib laykni bosib turinglar. Ikkinchi partiya, uchinchi partiyalarimiz ham bor. Buni narxini bir joyga olaman degan aka ukalarimizga 4 600 000 so'mdan vodiy bo'ylab dostavkasi ham tekin akalar. Mana ko'ringlar jonivorlarni. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab tursalar, ikkinchi partiyaga o'tdik. Mana akalar, haqiqiy sifatchilardan 3 dona. Ko'ringlar, boshlar tikka yeri dumalarni. Buni ikkalasini potuzaka deb o'ylaysiz mana ko'ringlar. Ana xillab qo'ydik mana. Jonivor qani? Bir xil. Qo'chqori ham bor akalar, mana ko'ringlar jonivorni. Qo'chqori ham yaxshi narsa. Ro'yxatgacha boqaman degan aka ukalarimizga mana qo'chqor ham bor mana. Buni narxini ham ko'p cho'zib o'tirmaylik. Buni bir joyga olaman degan aka ukalarimizga 4,5 million so'mdan dostavkasi ham tekin. Ketaveradi. Qulog'i ham butun, uchalasini ham. Bo'g'oziga bilinib qolgan sovuqlarimizni ham. Laykni bosib, otangga rahmatni qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib turinglar, xudo xolasa bundan ham zo'rlarni chiqarishga harakat qilamiz. Endi uchinchi partiyalarga o'tdik. Hoji aka sifatchalaridan mana ko'ring hoji aka mana. Potuzakilaridan mana. Elitasi. Elitasidan mana. Endi ham bir xil ikkalasini ham. Jonivor raqib potuzakilaridan Xudoyim berib egizak ikkitadan tug'ib berib qolsa ham chorvangiz haqiqiy ko'payib ketadi-da mana aka ko'ring jonivorlarni. 9 milliondan 18 million ikkidan tug'ib bersa. Ikkidan tug'ib bersa shunday bo'lib ketadi, ammo to'g'ri aytyapsiz. Mana jonivorlar dumboshlar tikka edi dumbalardan haqiqiy. To'g'ridan boqaman degan aka ukalarimizga keldi mana. Aka shu laykni bosib, otangga rahmat shuni obuna qilib qo'yasiz-da. Obuna qilib qo'ysangiz bunaqa narsalar kech qolmaysiz. Zo'rlardan hali chiqarib turamiz qo'limizdagicha. Qo'yib yuboringchi bo'ladi. Mana jonivorlar mana aka. Sifat qo'ylar. Mana sifatchalardan aka, bir xil aka ikkalasi ham. Mana aka. Bitta ona tuqqan ekanda bularni poytuz o'kisidan mana. Jonivorlarni laykni bosib qo'llab-quvvatlab tursalar, xudo xolasa bundan ham yaxshilarni chiqarishga harakat qilamiz mana. Ko'ring, masalan, yuzlarini ham birorta bunni oqqani yo'q, yutar-mutali yo'q. Yeb-ichishlariga bir hafta xotirjam sinovi bor. Uni haligi suv oldi ketadigan emasmiz. Almashtirib bersangiz almashtirib beramiz, yo'q bo'lsa yo'q. Qo'ychi, xudo xolasa ayb nuqsoni yo'q qo'ylarimizda. Laykni bosib, otangga rahmat deb qo'llab-quvvatlab telefon qilinglar. Xudo xolasa bundan ham zo'rlarni chiqarishga harakat qilamiz. Jonivorlar. Video joyida hatto kamchilik bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.